Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan kanal Abbozova kamina. Abboz do'stlar, bugungi videomiz BMG Drive o'yini. Hamma kutgandi, o'zi ham qancha bo'lib ketdi olmaganim. 2 choy bo'lib ketdi menimcha olmaganimga. Bo'lmasa qani bugun nimadan boshlaymiz? O'zi hammani uji menimcha siyqasini chiqazib yuborgan, menimcha Lisang mashinasi. Eng qizig'i bor, Cobalt'dan ham ko'payib ketdi bu mashina do'stlar. Toshkent ko'chalarida Lisang L9 do'stlar. Lekin model gaz menga juda yoqdi. O'z mashinam menga yoqadi. Men uni yomon ko'rmayman. Yo'q, hater emasman. Xitoy mashinalari menga Xitoy mashinalari yoqadi. Endi qara. Bilmadim, salonligi ideal bu men uchun qilingan. Men kunib ham ishlasa ham kerak. Yo'q, ishlamas ekan. Yo'q, ishlamas ekan. Eshik xatab ishlasa kerak. Yo'q, eshik ham ishlamas ekan. Mani do'stlar, ne suyt, lekin vobshe dahshat qilingan. Men ekran tiniqligini qaranglar. Yaqinlashtirib bo'lmayapti, mali. Tiniqligini qara, tebi tirzirliklarigacha qilingan. Bor eng qiziq. 7 ta o'rindiqli. Endi hamma ko'rgan, уже hamma million xil obzor, million xil blogerlarda hamma ko'rib bo'ldi. Lekin ichkim do'stlar, shu paytgacha test drive, realni mushkoy test drive, erkakcha test drive qilmagan, ya'ni crash test. Bugun mashinani qiynaymiz, savalaymiz, zo'rlaymiz. Bugun mashinani har tomonlama savalaymiz, do'stlar. Bilmadim, lekin bugun sog' ketmaydi uyga deydi-yu. Do'stlar, bo'lmasam, qani bo'lmasam boshlaymiz. Bu kartada eslidi bo'lsa, Abdurov bilan olganman. Abdurov bilan bu kartani olganmiz do'stlar. Hozir ko'rsataman sizlarga birma-bir. Mana 4 ta yo'lakchasi bor. Suvli, mana bunaqa valnisti, mana bunaqa tukonli va yamali va mana bunaqa nima qanaqa edi? Bu ham to'siqli va bu yerda bu oddiydi, mana oddiydi-da. Rels bor va bu yerda oddiy tekis yo'l. Hammasini o'tib ko'rganmiz Abdurov bilan va do'stlar, men hozir bu oxirgi kulminatsion, eng bir shirin joyi bu desert. Do'stlar, ilchanimiz qani? Banda oldin ketardi, bilmayman lekin garochi do'stlar, banka birinchi mamlakatga sakraymiz. Bu yerda yo'limizda million xil narsa to'siqlar bor. Lavani ko'rinishingiz mumkin. Daryoda most bor. Do'stlar, videodan oldin albatta like bosib obunalib qo'yinglar va One Piece ni ham YouTube kanali bor do'stlar. U yerda men har juma, shanba, yakshanba kunlari stream qilaman. Albatta hozir o'tib obuna bo'lib qo'yinglar, o'tkazib olmaslik uchun. Davay go' bo'lmasam rosa ko'p gapni ko'paytirdim. O'zi ham lekin og'zini eshitdiman, jinni bo'lib qoldim. V8 motor turibdi bu yerda, bor. Gelik motor turibdi. Og'zini qaranglar. Mana. Bilmadim lekin zo'r qilgan. Hamma narsa zo'r qilgan, lekin yurishi ham menimcha Lisangga o'xshasa kerak. Lisang hayda ko'rmaganman. Lekin ovozi bilmadim lekin. Вообще Lisangchilarning orzusidagi ovoz bo'libdi lekin, bor. Lisang. Botlar yonib ketdimi? O'ynasiga nima qildi? Lavani nuri ekan do'stlar. Na lavadan atrojeniya beryapti. Yonib ketib, qanaqasiga g'alati yondi lekin, bor deb o'ylagandim, lekin yonmagan. Suportlar kom ko'kilgan, qani suportlar kom ko'kilgan do'stlar. V8 motor, bunaqa suportlar Brembo suportlaridan boshqa suportlar menimcha qilinmasa kerak. Lekin menimcha egasi bor, mo't qilgan odam bor, Lisangi bor. Biroq ovoz yo'q, yetishmaydi shunaqa ovoz, jon yetishmaydi. Qanaqa jonsiz qanaqaga o'xshaydi. Jonsizga o'xshaydi do'stlar, o'shaning uchun shunaqa motor hozir qo'yib qo'shganmiz kerak, bilmadim yani qanaqa abisenasini bilmadim, lekin tushuntirib berolmayman sizlarga do'stlar. Короче, salondan qani, opa, lekin birga bir, lekin kopiya bilmadim. Lisangchilar ham najmidan qilib beramiz degan. Trampolindan boshlaymiz, sakra. Lavaga sakrama faqat. To'kilib qoldi-yu mashina uji birpasda qanaqasiga Jigulilarni necha marta savalaganmiz eslaydi bo'lsangiz. Namuncha unaqa nozik bo'lmang, u sharmanda qilmay Xitoy ahlini. Do'stlar, короче, bo'pti. Bu hali boshlanishi bilaman, jo'ski, chunki nereyani katta skorostda ketyapmiz. Toshdan o'tib, bundan urilib chanaqlash bo'ldi, o'zingga asra. Bo'pti, dalish yuramiz, mana bundan emas, dalish yuramiz. Kot o'ynab ketdi lekin nimagadir bor. Juda bu yerda o'tdim. U sezgan ham yo'qdash. Most. Ha, do'stlar, tashlab yubordi uje, bu zanos, chista zanos. Sev, sev. Do'stlar, tekkanmi? Bunga bitta sal tegdi endi, mana endi bu nerealiydi do'stlar, bunga bitta like bosib bilmadim nima qilish kerak. Do'stlarga shu joyni kesib bo'lsa ham jo'natib yuboringlar, bilmadim bunaqa. Qani do'stlar, bunaqa joydan bilmayapman, save qilish ilojsiz. Orqa balon ketdi, to'g'ri sal to'g'ri yuborsa bo'ladi. Bamper yana nima oynalanib ketgan bo'lsa tutaman qoldi, balon motor qizib ketibdi. Lekin bunaqa nereani save qildim, lekin bor, unaqa mahorat kerak bunga hozir. Ha, ketdi uje mashina do'stlar. Lekin nereani urilmadim, oxiri to'xtaganda ham to'xtatib olish uchun urilish kerak edi. Palevoma deydi. Palevo urilish kerak edi to'xtatish uchun, to'g'rimi? Qani go. Undan o'ta, mayli kattasidan o'tamiz. Mayli, qochma Abbos. Erkakchasiga, kattasidan ham erkakcha, mana crash test. Kattasidan o'tamiz, darishga kichkinasiga o'tib ketamiz. Qara. Easy. Mana sakragandan keyin kod o'ynab qolishni boshlandi, mana.
Save qilamiz yana. Pachdi, pachdi. Mafir qatdan tushib qoldi uje, tushib qoldi. Parasini qaraylik. Balni sevib qoldi, tekizib balni sevib qoldi, dostlar, parasi. Davom etamiz, hali naqadu. Motor ketibdi lekin, voy blad. Orqasi ham ketibdi, tortish boshladi. Bo'pti do'stlar, lava pavonlarni unutamiz, aylanib o'tamiz. Boshqalariga borishimiz kerak, boshqalarni ko'rishimiz kerak-ku. Boshda o'tolmayapmiz. Qani mana bu mashina teshikdan ham kiraylik, ichida mashina yumush qilib. Sig'madi, sig'madi. Короче, do'stlar, o'zi bilsang, mashinasi vnedorojnik, bilasizlar, hamma biladi buni. Siramas, Matiz emas u endi. Yonda o'tsam, yonda o'tadigan joy bormi-kun? Borakan, borakan. Aylan, aylan, chashki, chashki. Siramas, do'stlar, nima demoqchiman? O'sha sakraydigan, to'siqli, qanaqadir o'sha ketdi, balon ketdi, oldi balon. Qanaqasi kim mana boshqa o'tgan bo'lgan lavada. Ha, 360 bo'lib ketdi bu yog'i. Sev qildim lekin yana. Qani sekin o'tamiz bu yoqdan. Sig'am. Ha, orqa balon ketdi dedim. Mana buni qara, o'ynab yotsin orqa balon. Mana buni qara. Mana buni qara, orqa balon o'ynashini. Yo, shunaqa qilarmidi yoki? Do'stlar, bilmadim, короче, orqa balon ketib qoldi ertalabdan. 360 chiqqaniga ma'lumcha bo'lsa kerak. Orqa anaqalar aporinga yaxshi ishlamayapti ma'lumcha. Bo'pti, lavadan o'tdik, ish qilib o'tdik deylik. Unutamiz, ko'z yumamiz. Mostdan ham o'tishimiz kerak. Bu sekinroq yur bo'pti mana mashinadan. U sakrab ketdi. Yana motor ketdi. Tutsa motor juda nozik ekan lekin bor. Motor sarg'ayib qoldi bir pasda. Unaqa skorus olganim sarg'ay shunaqa yomonmi bilmayman. Qanaqasi o'zi oddiy skorus turimiz. Hamma o'zi chiqadigan skorusdi. Peregrefu juman do'sa o'sha ertaga yonib ketdi anaqa. Qizib ketdi motor. Dars nima bor ekan? Dars ko'ramiz. Mostdagi bu, xo'p, mostdagi mana bu nima bu? Ha, anaqa to'siqchalar. Da sezmadim. Mali yaxshi, zo'r, xarosh. Teshik. Tramplin. Tomda ketdi. Tomda yurishimiz qara. Qara. Lava. Do'st, o'tgan ko'rdinglarmi? Kim ko'rdi? Like bosinglar albatta, kim ko'rgan bo'lsa. Ko'rib qolganlarga orqaga qaytarib, boshni ko'rmoqchi bo'lib qolaman. Do'stlar, короче, farasini qara, valni bo'lib qoldi, valni. Короче, xo'p, do'stlar. Qani nima bor edi yana bu yerda? Bitta pastga tushib ko'rdik-da. Do'stlar, yana yana o'tib, o'sha men o'sha ko'zimda bor-ku, xayolimda o'sha bo'ldi, tushdim men mana shunaqa lavaga tushdim deb o'ylayotdim, lekin o'tdi, qara, millimetr qolganda o'tdi. Xo'p, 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 nima bor edi dalish mana? Mana shundan boshladi, xo'p, mana yarimidan boshlaymiz, o'sha yarimidan boshlaymiz, qani, bu yog'i nima ekan? Men lavadan, mana shu lavadan o'tdim-da, to'g'rimi hozirda? Shundan o'tdim, qani yur. Mana buni o'tolmayapti, qaraylik, bamperlar osilib qoldi, mana zo'r o'tdim lekin. A, yo'q, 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 oldi ketdi. Oldi, o'pirilib qoldi. To'xta, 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 to'xta. Mana shu loy yaxshi to'xtatdi, mana shu loyli joy. Sen o'taman, o'tamanmi? Mana shu yerda chekidan yur, chekidan yur. Ha, yo'q. Yonib ketdi, do'stlar. Lisak mashinasini yoqardik. Xo'p, mayli, darsni uch ham chiqizdim, yana o'sha sakraydigan lavachalar, madullar. Endi do'stlar, eng qizig'i hamma kutayotgan narsa bu albatta. Qatta edi. Tepada edi, ancha tepada ekan. Mash nima edi? Tab shundan boshlaymiz do'stlar. Mana birinchi mana pastdan boshlaymiz. Ta shu yerdan boshlaymiz, shu yerdan boshlaymiz. Qani go' bo'lmasam. Lekin desang mashina yurishlari zo'r. Lekin hayotda shunaqa yursa lekin qoyilman lekin. Past bilasizlar o'z BMW drafti ko'p mashina ko'p modli hayot bilan pastda birga bir qilinadi. Yurishi, turishi, motori, u bu narsalari hayotda shunaqa yursa kerak. Bilmadim men endi. Hech avariya bo'lganini ko'rganim yo'q. Qanaqadir yedirilib yo'qib ketganini ko'rganim yo'q. Unaqa mashina sef sefi dodasi bo'ldi, bilgan bo'lsanglar. Bilmayapti mana. Choy ishlamay qaraylar. 1 mm sarap ham kam bo'lmadi. 1 mm shu aylanib aylanib devor yo'lda aylanib yotibman, qiziq. Temayapti lekin devorga. Sef bu bilmadim. Motor yana qizib ketdi. Bilmadim, men nima qilishim bilmayman, lekin serios o'zingga kelishib olaman desang bilan. Qoch. Fu o'tganim qara. Mana yana nimada normal narsa bor ekan. O't ideal, qara shashka. Ya, otib yubordi. Shu meni qo'limda emas edi bu. Ha, uni o'tolmadi uje. Bo'ldi. Mani qo'limda emas edi, lekin aylandi, ko'tarib otibordi do'stlar, uje bilmadim. Yana bir turni ko'ramiz. Takansa, orqa tushishga harakat qilamiz. Albatta, bunda tushish qiyin. Yo, biroq skorusni boshqarish umuman mashina qiyin, hamma osonda bo'ldi videoda. Videoda oson ko'rinadi, to'g'ri? Mana ko'rgan boshqalarning videosini ko'rsa oson ko'rinadi, to'g'ri? Lekin juda zanos bo'lganda, sakraganda, xo'l uchganda mashinani ko'tini tortish, saqlab olish qiyin, lekin kontrol qilib qo'ya olish qiyin. Bu tilim ham aylanib qotdi. Qara, motor ketgani o'sh. Yo, bilmam qanaqa yurish kerak bu, qanaqa tez yurish kerak, to'g'ri tushunmadimmi? Motor qizimaslik uchun. Sekin yurishim kerakmi? Qara.
Tümden ayakta turgan böyle lavada otam mı? Ot deme. Yama çatısı gibi ot deme. Var. Finish, finish kanı finish. Akıllı güç başta. Uç. Ah, masinin kalıtı duruyor. Anakan yok attık. Yok, maslosun yok attık. Orka balon kitti, çap balon. Ve uç tartış başladı. Ben garip bu tarafı tahtadı. Ben garip. Doğru yorum yedim bunda. Hada o kitti bana. Balon pol üstü gitti ya şimdi. Şilinip gitti o ziyem. Davay davay davay. 360 bin pol üstü şahımız kare. 360 bin çekil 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 yani ara. Davay. Geldi ben finish zor. Lisan. Böyle bak halatı kursu böyle. Tanıması geliyor. Benim çıktı öyle o ziyem. Ben maaşına duvarısı geliyor be. Oh, Lisan, Lisan dostlar. Geldik finish. Maksatımız şu gibi çıktı ki. Lekin ne kadar oldu. Halim ne kadar oldu. Orka balonu sapkama geldi. Ne kadar oldu. Yani devam etmemiz. Dostlar kengi tosukımız bu su, sudan sakrap koruş hareket kılamız. Kanı go mesam. Bu suda öyleki ben boş kalayım, suda akımı uzağa ap giderdi. Bana gari ket, duş benim maaşını. Başkasını balam yok ya, başkasını balarken öyleki sağ çapki onu yaktırsam. Yani motor ket duş, motor uçtu dostlar ağız yem çıkmıyor kaldı. Lekin ben bu maaşla saçlı bir atıp, bana gari yoruşum, normal ya saçlı yedim hazırca. Hazırca bu. Ama saçlı bir atıp nereye maaşları var, normal yani ayakı durma yani gari yakşı. Lisan yaxshi shu taraflama. Harakat. Endi bunda endi sog' qolish qiyin, lekin o'sha mashina bo'ldi, o'ldi. Faqat kuzov o'zi qolgan bo'lsa kerak menimcha. 100% qizarib yotishini qara mashinani skeletini. Tushdimi? Lekin tushdim, bizgacha keldim lekin. Lekin naqada emas, ketdi yana. Mana bir ko'rib chiqamiz. Ham uzoqqa ham bordim. Men mashina qana sog' kelgan nariga mashina. Balonlar tushib keladi hozir, qaraylar do'stlar. Mana balonlar kelyapti. Mana kim shu? Tanlab oldik-ku. Yo'q, mashina ekan bu. Do'stim, mana kichik, u kichik bo'lib ketganini qarang-a. Mashina ekan bu. Skoriy manmi? Yo'q, BMW drafti bosib qo'yibdi. Do'st, oldi balon bor, oldi balon bor, prosta yovib ketgan, maydalanib ketgan va saloncha. Monitor turdi lekin, monitor olib ketamiz deydi. Monitor turdi, qolgan narsalar turmasa bilmadim endi. Do'stlar, rulchi rulam dashtirmas shekil. Ha, yo'q, rulam turgan ekan. Zo'r, suvdan zo'r tushdik, lekin boshda zo'r ketyapti, lekin ko'rgan bo'lsangiz, motor ketdi, u yog'i boshqarish ham ketdi, u ham ketdi, qarochi. Bunisi nima edi, do'stlar? Hop, bunisini ham bitta ko'rib chiqamiz. Nima ekan bu? Ha, bu yamachalar. Yama emas endi anaqa. Vagonni to'liqin. Ketdik. Bunda o'tishdagi nima yani, mana bu sog' o'tish bilmayman. Men botni ham yuribdi, lekin bu sekin yursa o'tsa bo'lsa kerak menimcha, lekin men bilasizlar üstü otkam kurdu ile ama başta nereye alın otkam? Bugün safe'lige boy buldu konumuz. Safe ki maçta kadar nereye alın Türk'lüge kara kara kara. Temasına, temasına otkam gittim ama bana gittim. Ambulansa gittim. Kanı kanı 360. Bugün 360 konu böyle adamı değil bende. Fakat 360 gibi attım ben. Safe kılıç için. Yani yan hepten sana sezdim dostum. Ben bagajı cüde naz gittim. Cüde tez açıp giderken var bagajı var. Hoş başka rağmıyım ben. Motor gitti, şahsi gitti, slomana front. Driver shaft. Ama aslında hem ketti, akladi til karucu. Yürü attı lakin, yürüdü yürüdü yürüdü. Takansı bu, ölgünce davay, ölgünce. Kaç, her kadamda hemen nasıl ketti bir attı. O ziyem kızar bir attı o ziyem skeletini karı. Balon hem ketti, tark etti bana. O balonlarım tırı karuş. Yakşı, yani 360 kılama ama demeyi şokolatım diyem. Akarı, akim akan bir yerdi. Sırası bana, uğruluşum benim bagajı açılıp. Mani kapat o ziyem bana, çünkü kobra udar aldın ekip doğru, doğru geldi. No, bagaj açılıp attı. Balon da çıkı, balon tutu attı mı? Bilmadim lekin, nimadir bu yotibdi, qarochi. A bo'ldi, og'zim chiqmay qoldi. Bu o'zini skorosi ketyapti do'stlar, bu ya'ni pasti bo'lgani uchun o'sha o'shani skorosi ketyapti 50. Bu lekin motor yo'q, og'zim chiqmay qoldi. V8 motor og'z chiqmayapti uje. Qara qara qara. Qarochi bilmadim lekin. Nega tushdimi? Mavul lagi soppa sog'ligini qarang, qana o'tgan. Bular sekin o'tganda, bular sekin chiqqan, anaqa ham sekin bir amallab chiqqan. Mana qarang, 360 tushyapti mana. Kim shuni ham tushgan ko'rgansiz? Mahorat kerak bunga. Ya tushdi deb hisoblab olaramiz, do'stlar, och ko'boqcha o'zi ko'p. Do'stlar, tushdi deb hisoblab olaramiz, boqcha o'zib o'tirmayman. Davay bo'lmasa orqaga qaytamiz. To'xta. Do'stlar, bu to'siqimiz qaraylik, hamma narsa bor bunda, mana anaqa ham bor. Nima edi? İngiliz hem var ve Amerika yani tak kişinin içinde trampolin sınır hem var. Kan Kore hemiz hazır bu yan plastik kim bilsin bu se Abdurov bilen şakasın bilen uşu Vasiti de utkendi neyse de utkendi ki zor böyle duşa video leken bir Ben kadar uçar mı kemeş? Otadım yok. Sekin ki atlıyor çünkü de brat. Kara kara oldu.
Sanchil diyoruz ya ben duşu. Dostlar kan domi tamız. Şunu sikiyen. Hamas otaman degen mi? Kanı ot. Dakikası otma günce pizotu gelmedi diyor. Hazır. Koramız. Kakpay diyor. Nasıl ne garip. Basamdı çünkü anta uçumuz kereyo hazır. Normal skoruz uçumuz. Otamayım ama az. Mamele koşu. İyim be. Kaç. Kaç. Dege. Huhu. Sal kaldı lakin bari. Daha ucudu kettim. Bunu otamam bunu. Ottum. Haroş. Bunu otamayım ben benimce. Çünkü ayakta duruşum kıyım böldü. Ve bilmedim. Sal kaldı uçum gel lakin bari. Sal kaldı. Normal geldim lakin. Burası ben işte trampolin otor yani. Tablet sakrat oradı. Uşansızdan kıyım da ki doğrulama ona. Uşansızdan ki uzayki ulaş kıyım böldü. Ben maçta kaldım. Misal için. Ben var. Tek skill. Maçta. Bir adam uçsam olarken. Maçta trampolin yap halak bir adı. Ha yok. İlu aldı ya. Adı işle attı lakin. No. Ayakta duru alamıyorum ben. Uttum mu? Hoho uttum düzü şimdi. Durdum ayakta. Dur. Kaç. Maç gibi çıkma. Vay be. Başka adam yok aldım. Başka adam yok maçta. No başka. Boysa mı yaptı? Ağız balam öp gitip kaldım atı oraya kadar. Haa tükendi. Böyle dostu ben çündüm. Trampolin bir adım ortamız. Kanı koramız. Dur. Çekil ben şimdi ortamız. Çünkü trampolin çıkıp kaldı da krisi. Yani bunu ortama yedin kadar. İdeal. İdeal. Toğırlan. Bile toğırlan. Haa bir adım var ki dostlar. Ortamamış kılıp. Ayakı tuş. Yerge tuş. Oooo sal kaldı. Oğur Mehmet gazlı baskanım önce ot gittim dostum. Çünkü turdu ayakı. Gazlı bastım. Böyle bunu kar. Hatta yap orkası bana mısın otamız. Yok. Dostum bilmem öyle. Cüda kıyım. Bu mısın nari gözü otamız. Bunda hemen stakansa şuna hak etedi yol. Kim korkamasa üçlü videom biledi. Korban geldi albet otup korup koyuldu. Zor buluyordu. Çelişki bay buluyordu. Ve bunusu dostu Toşken koçulardı. Yok kostüm asa kostüm. Ahur be tu koçularımız yakışa. Bu yama çıkarlar. Kerasi o'tolmadi lekin bilmayman, men o'taman lekin, men o'taman. Chekka prosta zaqal. Tomosha qiling, tomosha qiling, chekkaydi. Davay, davom etamiz. Shashka da bu shashka yo'l do'sti. Bunda misolchun ko'zingizga yetmasa, aylanib o'tishlik, bemalol aylanib o'tsa bo'ladi bu yerda. Dakasa tushishimiz kerak. Maqsad dakasa tushish. Hech qaysi ham biz ilib qolmasligi kerak. Va, shu motor ketdimi? Ertalabdan. Hamuncha motor, hamuncha nozik. 200 dan oshaman, sirasi shu motor perexlatka bo'lib qoladi. Bu ham elektromobillarga o'xshab, agar bevadilga o'xshab anaqa bo'lganmi deyman. 180 dan oshmaydi men banimcha. 180 dan oshishi bilan sirasi motor ketib qoladigan. Bilmadim, yoki bilganlar yozib yuboringlar, shunaqa emas bunda ham. O'tirib ko'rmaganman, mavzurni ham tayinli ko'rmaganman. Davom etamiz, chekaroqdan ketamiz. Maqsad yamaga tushish emas, maqsad yamadan qochish. O'tdim. Chek, o'tib qara, voy, ko'ti deb qoldi, yorib ketdimi? Qara, o'tish shunday o'taman qarish. Vau, normal ketdi. Sog' emas u mashina. Hamma yomon terib o'tibman men. Hamma ovozim. Hamma yomon terib o'tdi o'zi ham, do'stlar. Vau, bu ham. Motorlik ham oxirgacha harakat qotil degan, o'lguncha bor-ku. Qara, ovozini. Yo, shu tugat. Yaxshi ketyapti, zo'r ketyapti, demi? Bittasi ko'tim tepib qoldi, lekin shu ketdi-da. Ha, yo, nima bo'lib qoldi, tushmadim. Bu yerda bu birinchi lisodan, do'stlar. Yaman ham ko'rmasak ham vabshe. Harakat qilmaydi. Oddiy tasavvur qilamiz, oddiy odammiz, ko'chani Toshkent yo'llaridamiz. U yaman chiqdi, qoch, yaman chiqdi, qoch, dedi-yu, mana shunaqa yuraveramiz. Xarosh. Xarosh. Yo, otib yorma, blad, yana ketdi. Davay, to'g'rilama, 360 to'g'rilama. Qara, undan o'taman. Voy, sal qoldi, sal skorosi yetishmadi, bor, sal skorosi yetishmadi. Old balonlanib ketdi, menimcha shu go'rga barham tushsam kerak deydi. Davom etamiz. Mana qasi abxod qilamiz bo'lmasa, shashka qilamiz bo'lmasa mana qasiga. Davay, ke. Ke. Qara. Yo, ash ketdi, yo. Yana mana zanos, blad, vash yoqmayapti bor. Shu taraflama bor. Buni darojnikmi o'zi bu? Zanos shunaqa zanos tez ham motor ham ketdi o'sha yertalabdan mana. Do'sti, tushunmayapman lekin bor. Yana qara. Shunaqa mashina bo'ladimi? Shunaqa ham mashina bo'ladimi? Kim javob beradi bunga?
O'tdi mi? Yo, do'stlar shunaqa ham oshib bo'ladi. Kim javob beradi bunga? Litsenziya aloqaga chiqinglar. Qanaqasiga bu? Yo zanos bo'ladi, yo motor ketadi, yo bilmadim bor. 180 dan oshmayapti menimcha. Davom etamiz lekin bor. Mana shu yerda o'tishim kerak lekin bor. Dumalab, yumalab bo'lsa ham o'tishim kerak. Qara zanos bo'lmi? Tekis-tekisdan bo'ldi. Motor ketdi. Yo zanos bo'lmagandan keyin yana qara zanos bo'ldi baribir. To'g'rilan. Ko'ti bilan qatyapti. Voy, sochilib ketganini qara. Bir de tegişimi saçılıp geçirdin kadar. Şunun nazı geldi. Yok. Vaa. Otamız. Uçumuz gerek. Kop gitme. İş kılay. Yamada kop gitmesin böyle. Otsa böyle. Yürüse böyle. Vaa. Dost yürümeyemdi. Hoz yapırıp attı. Zanos bu mesela kendine. Motor getip kaldı. Motor getmedi. Zanos bu kaldı. Kare. W'ni umuman bosmayman, faqat shu A dini bosib boshqarib tushaman. W'ni umuman bosmayman. Skorus o'zining skorusi, mana shu qiyalik skorusida mana. Uzoq tushib ketyapti. Gravitatsiya bo'ldi. Shu yerda men. Qara. Motor ketgan yo, to'g'ri. Znach 180 dan oshib ketyapti menimcha. Qani yama, yama ko'rmadim. Yo, zanos. O'zing saqla o'zingga. Urilma shunga, urilma! Endi bo'lsa bilan. Yomon urildi biqini bilan. Bu yoqdan yuramiz endi bo'pti mayli. Bu yoqcha osonlik qilib qoldi. Mana yana. A'dana bosib yuraman. Skorus kerak deb qattiqroq. Oo, bunga ham teg. Bunga tusha endi bunga. Tushdi. Chiqdi lekin. Do'sti qarachi mayli. Yamasanga deydi. Bu har kun yamalarni ko'raverib o'zi ham. Do'sti mayli yamasanga deydi. Yama bo'ldi mayli. Listangni yutdi yamaga qarab sanolamiz. Bo'pti, qani davom etamiz. Endi bu qanaqa edi bu? Esimdan yo'q. Qumlimi-da? Ha, qumli do'sta bu. Davay, ketdi. Qumda qanaqa yurar ekan endi Jackson? Davay, go. O'sir, oson o'ynaydi ham hamcha-da, adashmasam. Davay, yo. Yo'q. Uf, sal qoldi lekin. Kimdir otardi ham atdi, bormi? Otdan qara. Voy, bas tushib ketsam o'laman hozir. Ha, tiqilib ham qopdi hamki. Bundan o'tolmadik do'stlar. U Sparklarda Nexta'da o'tib ketdim mashinadan bor. Abdurov esimda bor. Lekin men Nexta'da o'tolmayman. Oxirgacha bora olmayapti bor. To'kilib qoladimi? Motor ketib qoladimi? Bilmayapman bor. Davay. Mana bilan o'tishni qara. Sekin bo'pti. Gazni bosmasdan o'taman bo'pti. Fora deydi-yu mana. Lisanga yana bitta fora. Lisangdan gazni bosmayman umuman. Mana faqat A bilan D'ni bosib tormozdan bosmayman. Voy, to'g'ri kelib qolganini qara mana menga. Nalektrasiga chiqib ketib qoldi do'stlar. Naytasak chiqib, bu tekis edi. Menimcha o'tmasak ham kerak-ku. Shundan agar o'tolmasa bilmadim. Jonim ham ketdi. Fora yana, fora mana. W ni bosmayapman, faqat A di. A di mana, ikkita knopka. A di. O'n chap bo'ldi, davay, go. Mana bunaqa sakrab yurmay bo'lib, mana shunday chiqib tepaga chiqmoqchiman. Tema menga faqat. Davay, xarosh. Xarosh. Yo'q. Boshqarib bo'lmayapti, zanos yana chista bor, yana shoqa chiqib ketdi. Do'stlar, bilmadim lekin bari. Do'st yana bitta sal chekaroq deb karta bor edi. Karta deb yo'lakcha bor edi, suvli. Bu suvli emas, undan ham keyin pastroq suvli va qorli yo'lakcha bor edi. O'shani oldiga boramiz. Hozir qani bo'lmasam hammasini o'tdiga pastga tushdi, hammasini o'tdi, lekin do'stlar bir tayinli bir oxirigacha bormadik lekin. Bir tayinli bir oxiriga yetib bora olmadi lisan bilan, bir to'kilib qoladi, motor ketib qoladi. Zanos bo'lib urilib qoladi. Voy, vabshe bor, qana bir krinj boshlagan ekan, seriozli lekin bor. Hayotda endi yurishi shahar ko'chalariga zo'r bo'lishi mumkin, lekin mana tez trafiklarga chidab bera olmadi. O'z maqsadimiz ham shu edi-yu, tez trafikdan o'tishi, to'g'rimi? Hech qanaqasiga men uni maqtashga, men hech kim menga pul bermagan, pul bergani yo'q, maqta olib kirib maqtadigan, to'g'rimi? Hech kim menga anaqa qilgani yo'q, podarka qilmoqchi emas bu mashinani ertaga, to'g'ri? Maqtasam agar, zo'r ekan deb. Bilmadim lekin. Tez trafikka lekin chidolmadi, tez trafikdan o'tolmadi. Hamma mashina endi hech qaysi mashina o'tolmagan, конечно, xatabi ba'zi narsalarga chidab beraman do'stlar, ba'zi narsalarga chidab beraman. Даже motor ketdi ush. Endi suvga tushdi, endi to'g'ri ketsa bu yoqda endi mayli, indamaymiz. Ishqi oxirigacha yetib borish qilib. Uch yuribdi mashina. Lekin Nexta shu yerda buni anaqa Lacetti esimda, lekin zo'r o'tgan. O'sha hamma to'sni o'tganmiz Abdurov bilan. Oxirga borib kimni kuchli, kimni mashina anaqaroq bo'lganini ko'rganmiz ham daj. Tipa kimni mashinasi soroq bo'lganini ko'rganmiz ham. Kim o'sha videoni ko'rgan bo'lsa, albatta biladi. Ko'rmaganlar ko'rib qo'yadi, lekin rostakanaqa o'sha videoni bugun.
Oxirgacha borishimiz aniq o'y, menimcha. Shuna tosh bosh yangilarni qolmasa. Hoppa. Yo, mashin sog' narsani o'zi qolmadi lekin, nori. Ketdi yani. Ketdi yani. Uy, chiqib ketib qolman. Oo, davay, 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 Jackson, Jackson. Bu mashinadan o'zi bilmaymi, kuzovi ham yaroqsiz bo'lib qoldi, do'stlar, suvga tushishdan tushguncha. Damchi uzoq, do'st, damchi mana shu ko'payib ketdi bu. Mana do'stlar, bundan ham o'tdik va oxirida lavali yo'l bormi-de? Adashmasam lavali nimadir bor edi mana shu yerda. Lavali narsa bor edi, yo'lakchi. Lavani o'tish kerak, adashmasam. Bundan ham endi mayli, armon qolib ketmasin, bundan ham o'tib qo'yamiz, do'stlar. Rejajni xursand bo'lsin, ovozidan, o'y anaqasidan, tez drive'dan. Ago, ovozini qara, lekin V8 da chista bor, bilmadim endi. Gelikda bunaqa namchi unaqa javob. Vohmali ovoz chiqmasa kerak. Nechi motor? 1.5 mi, 1.6 mi motori? Bilmadim, shu motor shuncha shunaqa ovoz chiqdi bilmadim lekin. Gibrid chista, gibrid. Motor ketdi. O'sha V8 ga ko'tara olmayapti menimcha mashina bor, V8 uchun mashina qila olmayapti. O'ting sog' oyoqqa turish qilib. Yaran, tumshuq bilan ekildi o'zi ham. Reels, reels, reels. Reels qopishib qoldi do'stlar. Chiqa olmayapman, chiqmayapti rostdan ham. Bilmadim, qarash. Do'stlar, albatta sizlar kanal Abboza bo'ldi. Qarash do'stlar, Lisanga polni, papolni bugun test drive qildik, yomon savaladik. Menimcha Lisanchda juda achingan bo'lsa kerak. Zo'r videoni ko'rmagan bo'lsa kerak menimcha. Boshi o'zi aytsam bo'lar kerak, Lisanchga chiqib turinglar iltimos deb. Lekin V8 ovozi mazza qilgan bo'lsa kerak Lisanchilar. Do'stlar, albatta videoga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta kommentariyga yozinglar. Hozirgi yangi chiqayotgan mashina qaysi biri test drive qilib ko'rilik. Albatta, sizlar bilan kanal Abboza bo'ldi. Har ko'rishguncha, xayr.